demak qurbonlikka so'yiladigan jonzot ko'zi ko'r bo'lishi kerak emas bu birinchi masala sog'lom bo'lishi kerak qurbonlik qilinadigan qo'y bo'lsin o'sha sigir tuya bo'lsin farqi yo'q sog'lom bo'lishi kerak ko'zida hattoki bittasi ham ko'r bo'lishi kerak emas butun bo'lishi kerak e, a'zolari joy joyida bo'lishi kerak oyoqlari qo'llari sinmagan bo'lishi kerak e, demak e, agar oyoq qo'lini singanligini darajasi shu darajada qilinadiki bir oyog'ida ozgina kasallik bor kasallik bo'lsa bo'ladimi desa o'zi haligi jonivori yurib so'yiladigan joyga bora oladigan darajada bo'lsa bo'ladi masalan ozgina lat yegan ozgina shikast yegan lekin haligi o'zi yura oladi bemalol sal qiynalib bo'lsa ham o'zi yuradi og'riq bilan mashaqatbian demak shunaqa bo'lsa bo'ladi lekin o'zi yura olmaydigan darajada bosa olmaydigan darajada bitta oyog'i yo'q bo'lsa yok bitta oyog'i butkul sinib ketgan bo'lsa bo'lmaydi xuddi shunaqa dumi kesilgan bo'lishi kerakemas dumlik hayvonlarni tuya yoki bo'masa sigirlarni va qulog'i kesilingan bo'lishi kerak emas va qulog'i dumlarida ham kesiladigan a'zolarida ko'proq qismi bo'lishi kerak uch chatnagan ozgina qismi ketgan bo'lsa ozgina qismi kesilingan yo ba'zilar qilib qo'yadi kesib qo'yadi qulog'i butun turadi o'rtasini qirqib qo'yadi bunaqa holat bo'lsa unda so'ysa bo'ladi shoh masalasi shoxlik ham shoxsiz ham qurbonlikka yariydi hatto shoxi kesilingan bo'lsa ham bunda zarari yo'q hisoblanadi ho'p endi E, so'yiladigan jonzotlarni yoshi hammasi umumiy ikki yosh bo'lishi kerak endi faqatgina u hayvonlarni yoshga to'lishida farq qiladi qo'y bir yilda ikkiga kiradi mol har yili bir yoshdan ikki yilda bir yosh ikki yosh bo'ladi va tuya besh yilda ikki yosh bo'ladi shuning uchun demak qo'y bir yillik bo'lishi kerak mol ikki yillik bo'lishi kerak va tuya besh yillik tuya bo'lishi kerak tug'ilganiga -ge besh yil bo'lgan bo'lishi kerak va qo'y olti oylik qo'y ham bo'ladi faqat istisno tariqasida faqatgina ulamolarimiz aytadilarki olti oylik qo'y bo'ladi olti oylik qo'y bir yoshlik bir yillik ya'ni bir yil o'tgan qo'ylar bilan birga bitta qo'raga soorisa bir xil holatda turadigan bo'lsa bo'ladi haligi katta farq qilib qolmasa haligi xuddiki tenqurlarga o'xshab ularni orasida ko'rinadigan darajada bo'lsa bo'ladi deb aytilinadi de. endi haddan tashqari kasallik yuzasidan ozib ketgani bo'lmaydi ha juda o'sha haligi ozg'in bo'ladi juda kasallik tegib ozib ketgan bo'ladi qo'ylarda ko'pincha bu narsa bo'ladi bunisi ham bo'lmaydi teri ba'zi teri kasalliklari bo'ladi terisini usti qismida kasallik bo'lsa joiz nimaga chunki u go'shtga o'tmaydi mana shu demak qo'yga taalluqli bo'lgan ba'zi masalalar hisoblanadi